Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mana bugun biz O'zbekistonda bor yo'g'i 5 dona bo'lgan XMG'ni XC500 DK modelidagi ekskavatorni qisqacha обзор ini ko'rib chiqamiz. Bu обзор imizda siz texnikalar haqidagi qisqacha parametrlar и bu qanaqa ishlashi, qaysi zonalarga moslashtirib ishlab chiqarilgan hamma ma'lumotlarni bemalol bizdan olsanglar bo'ladi. Ungacha mana shu YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Bu yog'iga texnikalarni zo'r-zo'r обзор larni sizlar uchun chiqarib turamiz. Like bosib, obuna tugmasini ham bosib qo'yinglar. O'rtoqlar, ko'rishimiz kerak bo'lgan va texnikada o'ziga tortib turadigan jihatidan biri buni ковша si hisoblanadi. Ковша miz naqd 3,1 kubometr bo'ladi и ko'rishingiz mumkin. Mani bo'yimda kelyapti. Hozir yerdan ko'tarilgan hisobiga а так o'zi hayotda ham yaxshigina katta ковша hisoblanadi. Зуб lari ham toshlarni maydalab, nima desa bo'ladi, portlatib yuborishgacha yetadigan kuchlari bor. Зуб lari ham anchagina baquvvat. Karyer zonalarida yoki bo'lmasa katta-katta yo'l qurilishida, bilsanglar, tog'larni cheti kovlanishi mumkin. Toshli joylarda kichkina ekskavatorlar ishlolmaydi. А bular bo'lsa bemalol katta-katta samosvallarni ikkita uchta ковша bilan to'ldirib beradi. Manimcha, bu anchagina katta ковш hisoblanadi. Зуб ni ko'ryapsizlarmi, qo'lim bilan solishtiryapman. Anchagina katta, baquvvat ishlangan bu зуб uncha-muncha yeyilib ketadigan emas va зуб ga yordamchi sifatida ko'ryapsizlarmi, yon taraflarida ham bemalol toshlar yoki boshqa katta jismlarni ko'tarayotganda mana bu listi yedirilib, ковша ga zarar yetmasligi uchun mana shunaqa боковой поддержка qismlari ham joylashtirilgan. List ko'ryapsizlarmi qalinligini? Kamida uchdan qalin bu, 4, kamida 4, agarda 5 bo'lmasa. Listni yaxshi tushunadiganlar aytinglar, o'zi bu qanaqa listdan bo'ladi bu? Man to'g'risini aytsam, haqida ma'lumotga ega emasman, lekin anchagina qalin yetishyapti. Keyin mutaxassis mexaniklar aytishdi, toshga bu metall yedirilmaydi, ya'ni toshlarga anchagina chidab beradi va kamiga mana bunaqa боковой поддержка lar qo'yilgan bo'lsa, endi o'zinglar bilishinglar mumkin. Yana qisqa ko'radigan joylar, yonida o'zini mana XMGni печать lari bilan, заводской, ko'ryapsizlarmi? Bu qo'shimcha qo'shilmagan, XMG zavoddan mana shunaqa печать i bilan chiqqan заводской o'zini ковша si. Ковша anchagina katta. Kichkina ekskavator haydaydiganlar, sizlarga savol bo'ladi: sizlar eng katta razmerda qaysi, necha kubalik ковша ishlatgansizlar? Qisqacha kommentariyaga yozib ketsanglar bo'ladi. Ekskavatorchilik qiziq bo'ladigan joyi, buni kabinasi qanaqa, kattami, kengmi deb so'rashadi. Hozir bitta qisqacha ko'rsatamiz. Ha, kabinasi manimcha boshqa ekskavatorlardan anchagina keng, ishlashga qulay. Mana bemalol suyanib yotib ishlasa bo'ladi. Har doimgidek bunda гусеница bo'lgandan keyin rul bo'lmaydi. Гусеничный ekskavator, колесный larda bu yerda odatda rul turadi. Bu yerda xuddi shunaqa ikkita гусеница larni boshqaradigan рычаг i bor. Oyoq endi ko'pincha ishlayotgan paytda munga qo'yib ishlashadi, ya'ni ekskavator harakatlantirish uchun. Основной bu qo'lda boshqariladi. Buni o'zinglarga tortsanglar, orqaga yuradi, oldinga itarsanglar, oldinga yuradi и burilishga ham xuddi shunaqa. Agar chapga burilsangiz, chapni o'zinglarga buni oldiga tortasiz yoki tortish ham shart emas. Ikkita joystik. Стрела, ikkita стрела и ковша ni ishlatadigan джойстик lari. Xo'p, bu yerda климат-контроль, hamma narsa joylashtirilgan. Tablolari bor. Monitor tepada lyuklarigacha bor, шторка, pardalar bilan yopib qo'yilgan hozir. И salon свет lari ham bor. Чётко holatda turibdi. Bu o'zini salondagi qisqacha kichkina tablosi. Bu yerda texnikani tezliklari yoki bo'lmasam mana bu yerdan скорость ini ham bemalol knopka yordamida ko'ryapsizlar, уже rivojlangan bu. Knopka yordamida o'zini bu texnikamiz harakatlangan tezliklarini belgilasanglar bo'ladi. И hozir bu toshbaqada turibdi, ya'ni стрела miz ковша ni ishlash toshbaqada. Buni quyon rejimiga qo'yib juda ham tez ishlatsa ham bo'ladi. Oddiyroq, kichkinaroq bo'lsa, toshbaqaga qo'ygan ma'qul. Tablosini ko'ryapsizlar, климат-контроль, hamma narsani ko'rsatib turadi. Anchagina bu чёткий ishlangan texnika ekan. Bizga, misol uchun, mani o'zimga, shu sohada yurgan, shu sistema ichida yurgan odamga bu anchagina qulay, anchagina yoqdi bu texnika. Agarda, nima deydi, pulim ko'payib ketsa, bitta olib qo'yaman. Endi bu maxluqimizni to'liq гусеничный bo'ladi, ya'ni tog' kon sharoitlarida bemalol qiynalmasdan yurish uchun. Bilsanglar, o'zi ko'p ekskavatorlar гусеничный bo'ladi, колёсный lar faqat shahar ichida kichkina котлован lar, kichkina kichkina ishlar uchun mo'ljallangan. Katta ish qiladiganlar mana bunaqa гусеница larda bo'ladi. Tankga o'xshaydi yaxshigina bu гусеница si ham baquvvat. Endi sizlarda yana bitta savol tug'ilishi mumkin, o'rtoqlar: bu maxluqimizni bakiga necha litr yoqilg'i ketadi? Ya'ni bu dizelda harakatlanadi va bakiga naqd 700 litrdan ko'p солярка ketar ekan. 700 litr, 700 litrdan ko'p солярка quygan texnika uzoq vaqt ishlab berishi aniq. Texnikamizni zavod bo'lishi ham juda ham oson. Mana shu kalitni shunchagina o'ngga qo'yamiz va startga bitta buraymiz, bo'ldi, muammo hal. Hozir sizlar ekskavatorimizni asosiy qismlarini ko'rib chiqdinglar. Ekskavator texnika o'zi unaqa qiyin yoki tushunarsiz texnika emas, juda ham sodda ishlangan. Asosiy to'rtta, beshta qismlari bor: birinchi, ikkinchi стрела, ковша miz и башня, kabina, shunga o'xshash qismlari bor. Juda ham sodda texnika, ishlatish ham u darajada qiyin emas, faqatgina опыт kerak. Shu texnikaga ishlatayotganda ozgina operatorga mas'uliyat kerak bo'ladi. Bu texnikamizni Boysun yo'l qurilishida xizmat ko'rsatgan, ya'ni arenda xizmatlarini ko'rsatib kelgan. Bundan beshta bor, beshtalasi ham xuddi shu yo'llarda ishlagan, o'rtoqlar. Endi sizlarda ham xuddi shunaqa объем li yoki arendaga sizlarda talab bo'lsa, bemalol bizlar bilan bog'lanib, xuddi shunaqa katta katta hajmdagi 500, 600 va 800 talik ekskavatorlarni bemalol bizlardan ijara xizmatlariga olishinglar mumkin bo'ladi va sizlarga taklif qilib o'tamiz. To'liq ma'lumotlar uchun, bu texnikamizni kepalarini olish uchun pastdagi raqamlarga murojaat qilishingiz kerak bo'ladi. Xuddi shunaqa qiziqarli, qisqa bo'lsa ham ma'noli bo'lgan videolarni o'tkazib olmaslik uchun bizga obuna bo'lib qo'yinglar.